خب خب دوستم، بوز آلدینده انچه خجالت بولو پاکم. خدا خواهسه دوشنبه کنو آلو بارو بیره من. خب بولد، خب خب مرحمت کریم. السلام علیکم. ممکن بود؟ کریم مرحمت. خوش قسمت. قسقسی من گه هایدوچلی گواهنامه کرده. شنرلی. اونده بولسه خجالتلرینگیزنی برسنگیز. رسمی لشترمز. یه از هفته دن یعنی گروه گلیدده. اخشینگیزن باشلشینگیز ممکن. Açığını etsem, beni bu yerde gelip okup yürüyüşe vaktim yok. Şunun için... Ne var bu? Bizim bizim bilmesini gelmeyin. Her halde... Unday bo'lsa, shaxsingizni tasdiqlovchi hujjatlaringizni olib keling. Rasmiylashtiramiz. Xo'p, rahmat. Sog' bo'ling. Salomat bo'ling. Keldim. Yaxshi kelibsiz. Ha, keldim. Charchagan ko'rmasiz? Ha, bugun nimasini aytasan, ancha toliqqanga o'xshayman. Ha, aytgancha qizing qani? Hozir telefonlashgan. Hali o'qishi tugamadi. Kelib qolardi, bilasizmi? Ha, yaxshi. Dadasi, bu nima? Bugun ishxonamga bir yigit kelib, menga haydovchilik guvohnomasi kerak dedi. Mana shuni olib, tezlatib bering deydi. Negadir, shuni olganimdan beri ko'nglim g'ash. O'zimga qolsa, yuziga otardim konvertni. Bir yoqda saodatni kontrakt puli, ikkinchi yoqda qudalarimiz to'yini tezlashtirishyapti. Noiloj oldimda xonasi. Voy dadasi, olib yaxshi qilibsiz. Siz olmaganingizda ana, boshqalar olardi. Axir qizimizni to'yini qilamiz deb qarzga botib qoldik. Nimasini aytasan? Hozir. Assalomu alaykum oyijon. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Yaxshilarman. Yaxshi kelib oldingmi? Ha, rahmat. Assalomu alaykum dadajon, yaxshi o'tiribsizmi? Va alaykum assalom, yaxshi keldingmi? Ha, rahmat, o'zingiz yaxshimi? O'g'lim, tezda kiyimlaringni alishtir, ovqatda yur. Xo'p, bo'ladi. Onasi. Men biroz dam olaman. Toliqdim shekilli. Avval ovqatlari borsangiz bo'lardi. Sizlar bemalol. Xo'p, mana.
Oyijon ovqatni tayyorlab juda qorni ochib ketdi. Voy bolam, men bilan besabrsam. Non bo'lchi hozir ovqatni suzib oladi. Bo'lta, to'xta. Hozir telefon qilaman. Alo. Assalomu alaykum. Laboratoriya yaxshimisiz? Voy, va alaykum assalom. Durdona, senmisan? Ha, men o'y yaxshimisan? Oying yaxshimi? Yaxshi bo'lib qoldim. Ha, yaxshi, rahmat xonajon. Yaxshi bo'lsinlar. Xonajon, Saodat bilan bugun Dilfuzani tug'ilgan kunida bo'lmoqchi. Shunga ruxsat bersangiz, borib vaqtli kelsak degandik. Faqat ertaroq qaytinglar. Meni xavotirga qo'ymanglar. Xo'p, xonajon. Xo'p, oyingga salom. Xo'p, bo'pti. Xonajon, qatiz suzasini qornim ochib ketdi. Hozir, buni hozir. Ura! Ne shart va majbur. Chunki haydovchi yo'l qoidalarini bilmasdan turib, avtomobil boshqarishi jiddiy va fojiali oqibatlarga olib kelishi mumkin. Kechirasizlar. Alo. Assalomu alaykum. Biz sizni shahar markaziy shifoxonasidan bezovta qilyapmiz. Qizingiz avtohalokatga uchragan, ahvoli og'ir, tez yetib keling. Nima? Avtohalokat? Ha, avtohalokatga uchragan. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Rahmon va Saodatni olib kelishibdi. Ha, hozir. Avtohalokatga uchraganmi? Ha, ha, faqat iloj yo'q. Jarrohlik xonasiga olib kirib ketdi. Siz nima qilyapsiz bu yerda? Saodatni men qizimga bir narsa bo'lsa seni tinch qo'ymayman. Tushunyapsanmi? Tinch qo'ymayman. Yo'q.
Dadasi. Ha, dadasi tinchlikmi? Qizing qani? Shu yerda hozir o'qishdan keldi, tinchlikmi? Toliq qanimdan alaqsirab yomon tush ko'rdim shekilli. Men hozir. Mana dadasi, suv ichib oling. Achchiq qilmasdan qilganman. Chiqsangiz ichib olasiz. Hozir chiqaman. O'ylab ko'rdim. Mana bu o'tgan kuni bergan narsangiz. Olib qo'ying. Tushunmadim. Agar guvohnoma kerak bo'lsa, avval o'qiysiz. Keyin olasiz. Bo'shsiz endi. Thank you.